Ana do'stlarim, haqiqiy orolchaga kelib qoldik. Qo'rqcha mashinasi istalib qoldi. Devor cho'milib yuborardik. Mashina kelmagan u. Ashu archagacha chiqadi, yaptashdi. Qaytsin. Ashu soydi suv. Chiqadi. Nettaymi? Nariga, oqindi suvi. Oqindi suv chiqadi. Chiqadi. Hali shoximordan suv yangi. Ashu bo'yiga chiqqan, o'sib qirg'og'iga yetib chiqdi. Halqalar o'sha sakrayapti. Halqa o'sib qistdi.